Hörmətli Şərq Türkistanlıq qarindaşlar, Şərq Türkistan xəbər agentliyining xəbərlər proqrammasida ko'rishinglarni qizg'in qarshi olamiz. Tövəndə təfsili məzmunlarını diqqətinizə sunumuz. Bugun 2025-yili 10 ayning 12 kuni Xitoy tajovuzchilarining Şərq Türkistanға ikkinchi qatimliq ishg'oliyatini boshlagan kun, shundaqla mustaqilligimizni qurol kuchi bilan majburiy tortib olgan kun. Bu munosabat bilan Sharq Turkiston Jumhuriyati Surgunda hukumati bosh ministri ishxonasi axborot e'lon qilib mundoq dedi. Assalomu alaykum Sharq Turkiston xalqi. Assalomu alaykum muajiratdagi barliq xorlangan qarindoshlar. Hammamizning hamma vaqtimiz xayrli bo'lsin. Qarindoshlar, bugun 2025-yili 10 ayning 12 kuni Sharq Turkiston tarixidagi eng ichinishli va seskinishli kunlarning biri. Chunki 76 yil burun naq bugungi kunda vatanimiz Sharq Turkistonga Xitoy tajovuzchilarining paskini qadami tekkan va ikkinchi qatimliq ishg'oliyati boshlangan kun. Shundaqla mustaqilligimizni qurol kuchi bilan majburiy tortib olgan kun. Mushu ishg'oliyat yuzasidan umumyuzlik bir irqiy qirg'inchilikqa duchor bo'lgan bir millat sifatida biz bu kunni mangu la'natlaymiz va unutmaymiz. Allah'ның la'nati, meleklerning la'nati ve bütün insaniyetning la'nati Xitoy tajovuzchilariga bo'lsin va Xitoy tajovuzchilarini qo'llab ittifoqdosh bo'lganlarga bo'lsin. Ey Sharq Turkiston xalqi, biz har yili dunyoning hamma yerida Xitoy tajovuzchilariga qarshi har turli namoyishlarni qilib kelyapmiz va muhim kunlarni xotirlab kelyapmiz. Ammo bugunni eslash va bugunni la'natlash hammadan muhim. Chunki bugun Sharq Turkistonning mustaqilligi vayron qilingan kun. Chunki bugun Sharq Turkiston Jumhuriyati dushman ishg'oliyati ostiga tushib qolgan kun. Ozodligimiz va hurligimiz dushman tarafidan tortib olingan kun. Bu kunni la'natlash orqali Xitoy tajovuzchilariga taslim bo'lmaydiganligimizni va qahramon ajdodlarimizga varislik qilganligimizni butun dunyoga e'lon qilamiz. Shundaqla Sharq Turkistonning Xitoy tajovuzchilari tarafidan besilingan ve işgal kılıngan bir devlet ekanligini xalqaraga e'lon qilamiz va xalqaradan Sharq Turkistonning besilingan bir devlet ekanligini e'tirof qilishni talab qilamiz. Biz da'vogar sifatida va haqdor salohiyatida bu haqiqatni xalqaraga e'lon qilmasak, o'z da'voyimizga xiyonat qilgan bo'lamiz. Sharq Turkiston haqidagi bu haqiqatni oshkora qilmasak, bu haqda to'g'ri guvohlik bermasak va qo'limizdan keladigan ishlarni qilmasak, devlet ve milletini satkan bulunuz. Qarindoshlar, bizning bu kadar xor bo'lishimiz va irqiy qirg'inchilikqa uchrashimizning asosli sababi bizning Sharq Turkistonning egisi bo'lganligimizdir va Sharq Turkiston Jumhuriyatini qo'g'dab qola olmaganligimizdir. Biz hech qachon Jungolik emas va Xitoymi emas. Bizning vatanimizni Xitoy tajovuzchilari besib olgan. Biz hayotli qolsak, bir kuni bu haqiqat oshkorlanib ketadi va Sharq Turkiston o'z egisiga qaytib mustaqil bo'ladi. Shunga Xitoy tajovuzchilari bu haqiqat oshkora bo'lib ketishdan burun bizni tezdan yo'q qilishini planlagan. Hozir Sharq Turkistonda davom qilayotgan irqiy qirg'inchilik ashu shum planning ijro qilinayotganligining isbotidir. Shuning uchun biz bu haqiqatni xalqaraga ochiq va qat'iy ravishda tushuntirishimiz lozim. Xitoy tajovuzchilari va g'olchilari bu haqiqatni xalqaraga ta'tir tushuntirib, Sharq Turkistonni Xinjiang deb atayotdi. Sharq Turkistonni Xitoyning bir partisi deb aldayotdi. Xalqaramo aldinib yoki bilmagan bo'lib olib, buni Xitoyning ichki ishi ekan deb o'ylab qolyotdi va aralasha olmayotdi. Aralashganlarmo tajovuzchilikqa va ishg'oliyatga qarshi turish nuqtasidan emas, balki inson haqlari dafsanchiliklari nuqtasidan aralashyotdi. Ammo Xitoy bunimi e'tirof qilmay, yanala bizni terrorchi, bölgünchi va diniy oshqun qalpoqlari bilan qarlayotdi. Shuning uchun biz Xitoyning tajovuzchi ekanligini, Sharq Turkiston xalqining Junxo millati emasligini, vatanimizning Xinjiang emas, Sharq Turkiston ekanligini, bizning da'voyimizning kishilik huquq masalasi emas, balki tajovuzchilikqa qarshi kurash qilish ekanligini, vatanimizning mustaqilligini asliga keltirmay turib, insoniy huquqlarimizning kapolatga ega bo'lolmaydiganligini va bizning yo'q qilinishimizga yo'l qo'yilsa, Xitoyning butun dunyoga baloyi ofat bo'ladiganligini tushuntirishimiz lozim. Buni bilish uchun muajiratga butun Sharq Turkiston xalqi safarbar bo'lishimiz lozim va bu nuqtani xalqaraga mushu shaklda tushuntirish orqali ham o'zimizga
ham xalqaroga yordam qilishimiz lozim. Chunki bizning haqiqiy ahvolimizni bizga yot bo'lgan millatlarla emas, balki bizga diniy qarindosh bo'lganlarmi va hatto milliy qarindosh bo'lganlarmi bilmaydigan yoki bilmasga soladigan. Buning sababi ularga yetarli tashviq qilolmaganligimiz va yetarli darajada vazifamizni ado qilolmaganligimizdir. Bu ishni Xitoyparast yoki pulga cho'qinadigan siyosiy bidiklarga qo'yib bersak bo'lmaydi, chunki ular biz uchun emas, o'z manfaati uchun ishlaydi. Vatan masalasini bidiklarga tashlab qo'yish vatanga va millatga xoinlik hisoblanadi. Qarindoshlar, Xitoy tajovuzchilari 76 yil burun vatanimizni ishg'ol qilgan chog'da davlatimizning ismi Sharq Turkiston Jumhuriyati edi. Bu jumhuriyat 1944 yili 11 oyning 12 kuni Xitoy Xalq Cumhuriyetidan 5 yil burun qurilgan edi. Xitoy Xalq Cumhuriyeti 1949 yili 10 oyning 1 kuni qurildi va 11 kundan keyin, ya'ni 1949 yili 10 oyning 12 kuni Sharq Turkiston Cumhuriyetini ishg'ol qilishga boshladi va 1949 yili 12 oyning 22 kuni Sharq Turkiston Cumhuriyetini qonunsiz ishg'ol qildi. Bu jinoyatni sodir qilgan jinoyatchi Xitoy Xalq Cumhuriyetidir. Jinoyatchi hozir kuchlanib butun dunyoni aldamoqda va butun dunyoga tahdid bo'lmoqda. Sharq Turkiston Cumhuriyetini ishg'ol qilib olgan bu jinoyatchi hozir dunyo sahnasida bor. Jinoyatchining jinoyati aniq, dalil isboti to'liq. Bu jinoyatning Sharq Turkiston xalqiga elib kelgan ziyni echinishliq. Shundaqla dunyoga elib kelgan ziyni og'ir. Biz xalqaradan Xitoydan iborat shu jinoyatchining jazolanishini talab qilamiz. Shundaqla biz shu besilingan Sharq Turkiston davlatining mustaqilligini asliga keltirishga tirishyapmiz va shu davlatimizning da'vosini qilyapmiz. Sharq Turkistonning mustaqilligini asliga keltirsak, yolg'iz Sharq Turkiston xalqi emas, balki butun dunyo xalqi Xitoyning ziyonkashligidan va ishg'oliyatidan qutulib qoladi. Shuning uchun biz butun dunyo xalqidan Sharq Turkistonning mustaqilligini asliga keltirishimizga yordam qilishni talab qilishimiz lozim. Eskartish. Qarindoshlar, 10 oyning 1 kunini, ya'ni Xitoyning davlat qurgan kunini Sharq Turkistonning ishg'oliyat kuni deb faoliyat qilish nodonlikdan kelib chiqqan bir ahmoqonalikdir. Yoki mustaqillik da'voyimizni to'yiq yo'lga boshlash uchun maqsadlik va planliq o'rgatilgan bir suiqasddir. Chunki bu qiliq Xitoy Xalq Cumhuriyeti bilan Sharq Turkiston Cumhuriyeti orasidagi siyosiy va tarixiy hangni to'ldirishga oid bir sun'iy manverdir va Xitoy tajovuzchilarining foydasiga bir pakt yaratish tirishchanligidir. Shundaqla bu Xitoy tajovuzchilaridan qutulishga emas, balki aksicha Xitoy tajovuzchilarining tegida o'zligidan yetib berish harakatiga xizmat qilganlikdir. Qarindoshlar, ishg'oliyat ostida yashash inson avlodiga yarashmaydi. Xususan bizdek musulmon avlodiga hech yarashmaydi. Shuning uchun biz cho'qim va qat'iy holda mustaqilligimizni asliga keltirish harakatiga umumyuzlik qatnashishimiz shart va hayotimizni bu yo'lga bag'ishlashimiz kerak. Yo'limiz uzun, yukimiz og'ir. Otlar uruq va xurjunlar quruq. Ammo bu yo'l bek ulug'. Afsuski bu yo'lni bosmay choramiz yo'q. Chunki bu yo'lda menish insonlik burchimiz, axloqiy burchimiz, iymoniy burchimiz va islomiy burchimizdir. Bu yo'lda mangmasak insonligimizdan, axloqimizdan, mo'min va musulmonligimizdan voz kechgan bo'lamiz. Shuning uchun vazifamizni unutmaylik, uxlavermaylik. Bu hayot cheklik. Bu qutluk yo'lga otlansaqmi yoki tiriktab bo'lib yashasaqmi, baribir o'lib ketamiz. O'lgandan keyin bu hayotning hisobini beramiz. Hayotini bu qutluk yo'lda o'tkazganlar qutuladi va abadiy baxtli bo'ladi. Ammo hayotini bu qutluk yo'lning sirtida o'tkazganlar baxtsiz bo'ladi va sharmanda bo'lgan holda abadiy jahannam azobida azoblanadi. O'zimizni dunyo va oxiratdan qutuldirish uchun harakatga o'taylik. Chunki bu hayotda shundoq bir qonuniyat borki, orzu qilgan narsamizni qo'lga keltirish uchun uning yo'lini o'zimiz mangmasak, hech qachon u o'zligidan qo'lga kelmaydi va yig'lamagan bolaga emchak silinmaydi. Yana bu hayotda shundoqmi bir qonuniyat borki, qadam bosmagan kishi joyida turaveradi. Shuning uchun yo'limizga qadam bosaylik. Orzuyimizga yetish uchun yo'l mangaylik. Bu ahamiyatli vazifani ado qilaylik. Marhum shehidlarimizdan o'rnak olaylik.
Ajdodlarimizga ega chiqayli, qahramonlarimizga ega chiqayli. Xitoy tajovuzchilari belgilab bergan qahramonlarga emas, o'z vijdonimiz va o'z aqlimiz belgilagan qahramonlarga ega chiqayli. Bizning başımızga kelgan bütün baloyi ofatlarning kelish sababi vatanimiz Sharq Turkistonning Xitoy tajovuzchilarining ishg'oliyati ostida bo'lib qolishidir. Bu sababdan Sharq Turkistonning mustaqilligini asliga keltirish hammamizning ustiga farzdir. İgimiz Allah'ını razı qila olishimizmi buningga bog'liq. Rasulullohga ummat bo'lib shafoatiga erisha olishimizmi buningga bog'liq. Bu dunyoda insondek yashay olishimizmi va insondek yuzimizni ko'tarib yura olishimizmi buningga bog'liq. İgimiz Allah xalqimizni hidoyatga boshlasin va Xitoy tajovuzchilarining butun suiqasdidan saqlasin. Xalqimizga ozodlik va Sharq Turkistonga mustaqillik ato qilsin va bizni ikkala olamda aziz va baxtli qilsin. Amin. Sharq Turkiston Cumhuriyeti Sürgündü Hükümeti Baş Minister İşxanası 2025 yılı 10. ayının 12. günü. OpenAI şirketi ijtimoiy axborotdan nazorat qilish apparatlarini barpo qilish uchun ChatGPT qo'llangan texim ko'p Xitoy hisobini cheklagan. Engaged xabar to'rining 7 oktyabr kunidagi xabariga qaraganda, OpenAI shirkatining oshkorlashicha, hozir Xitoydan kelgan cheklangan hisobning bir ijtimoiy axborot tanlash quroli uchun to'nitish materiallari va tur planini loyihalash maqsadida ChatGPT qo'llanganligini o'tirg'a qo'ygan. OpenAI shirkati bu xizmatning hukumat xaridori uchun qilinganligini aytgan. Bu qurol tijoratchi tasvirlagandek X, Facebook, Instagram, Reddit, TikTok va YouTube qatorliq ijtimoiy aloqa to'r bekatlarini siyosiy, milliy yoki diniy mazmunlar uchun skanerlaydigan tadqiqot quroli ekan. Shirkat bu qurolning Xitoy hukumat organi tomonidan ishlatilgan yoki ishlatilmaganligini mustaqil dalillay olmaydiganligini bayon qilgan. OpenAI şirketi bu yılның başında muşununğa o'xshash xizmatlarni to'salg'iga uchratgan. Bu şirket Uyg'urlar bilan munosabatli shaxslarning harakatini iz qo'g'lashga yordam beradigan bexatarlik Uyg'ur kirish ogohlantirish modeli deb tasvirlangan qurol taklifini taraqqiy qildirish uchun ChatGPT qo'llangan bir hisobni to'sib qo'yganligini oshkorlagan. OpenAI şirketi 2014 yildan boshlab tahdid dokladini e'lon qilib, yomon g'arazlik kodlarni ayirish, kimlik ovi aldamchiligini taraqqiy qildirish va texmi ziyodasi uchun cho'ng til modellarini qo'llangan davlatga bog'liq bo'lgan artistlar to'g'risida tunishni o'stirgan. Bu shirkatning eng yangi blog yozmasida oldingi fasldagi ko'rinarli tahdid va cheklangan hisobotlar xulos qilingan. Shirkat yomon g'arazlik yumshoq detallarni taraqqiy qildirish uchun chatbot qo'llangan Kambodja, Birma va Nigeriyadagi barliq to'rlarni qo'lga tushirgan. OpenAI şirketining o'zining mo'ljariga qaraganda ChatGPT aldamchilikni bayqashda 3 hassa ko'p ishlatildi ekan. Ishg'ol kuni, isyon kuni. Ishg'ol kuni qonxo'r mustamlikachining ona vatanning nomusiga oshkora tekkan kun. Ishg'ol kuni mustamlikachining millat ar-nomusiga tajovuz qilgan kun. Ishg'ol kuni sening xorlanishingga, uning qatliga, mening sarsonligimga ul selingan kun. İşğal günü şehitlerinin ıslıq qanlarının bedelini töyletiş avlodlar zimmasiga rasmiy tushgan kun. İşğal günü nima uchun zulmga uchraganligining, xorlanganligining, beajal va besabab o'limga mahkum bo'lganining sababini bilishga imkon berilmagan, haqiqiy tortib olingan millionlagan xalqning matimiga oldin imzo qo'yilgan kun. Shundoq bu kun kindiq qani bu vatanning tuprog'iga to'kilgan har bir Turkiston avlodining millat sifatida zulmga isyon ko'tarishi, haqqoniyat yo'lida adolat izlashi vojib bo'lgan kun. Bu kun millat sifatida birdek qarshi chiqish milliy qarzga aylangan kun. Bu kun millat sifatida jihad qilish har bir vatan farzandiga farz ayni bo'lib bitilgan kun. Bu kun haqning huzuriga qora yuzlarcha ketganlarning haqni va haqiqatni sotgan sapsativozlarga el bo'lganlarning, bayroqqa xiyonat qilgan xoinlarning, davosiga xiyonat qilgan sotqin munofiqlarning safida emasligini jakarlaydigan kun. Bu kun o'z navbatida irodamizni yangilash, mas'uliyatimizni bir-birimizga amaliy qadamlarimiz orqali o'zaro eslatish hamda bu ahdimizni asla unutmaydiganligimizni dushmanga eslatish kunidir. Va bu shundoq bir kunki, toki vatanning mahrumiyatiga so'zilgan iflos qo'llari kesib tashlangan
pak vujudga tushgan qora dog'i uspirib tashlangan va ilohiy kalimatullohning sadosi yangrag'anga qadar to'xtovsiz kurash qilish, mujodala qilish milliy ahdimizga aylangan kundir. Va bu kun toki haqqoniyat va adolat o'z o'rnini topganga qadar yo'qolsin qonxo'r mustamlikachilik, yashasin Sharq Turkiston mustaqilligi deyish haqqiga malik bo'lgan kunimizdir. Barhaq, yo'qolsin qonxo'r mustamlikachilik, yashasin Sharq Turkiston mustaqilligi. Burhan Muhammad. Sizga vaqt ayırğınızlar uchun ko'pdan ko'p rahmat. Kelar qatimqi programmamizda ko'rishguncha Allohga omonat bo'lgaysizlar.